studiyamizga taklif qilmoqchi bo'lgan yigitimiz viloyatimizda o'zining shirin nafasi bilan xalqimiz ko'nglidan joy olgan xushovoz xonanda. Xalqimizni yaxshi kunlarida, tadbir bayramlarida, marosimlarida beminnat xizmat qiladigan, qolaversa O'zbekiston xalq artisti Og'abek Sobirovni aynan Navoiydagi ishongan shogirdlaridan Uchqunjon Ahmedov tashrif bergan. Marhamat. Xush kelibsizlar. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Ajoyib ijodkorlar, mohir sozanda hamda gazandalar. Sozandalar. Omon bo'linglar, Ruxsoraxon. Sizga maxsus issiq kofe ataylab bolalarni oldida. Faqat o'zingizga? Albatta. Bolalarga yo'q. Sizlarga kofe bor. Yo'q emas, kofe bor, lekin uni qiziqarli shartlarimizni bajargandan so'ng aytadi-yu, jon kuydirmasang, jonona qayda, toqqa chiqmasang, do'lona qayda deb. Va chiroyli qo'shiqlardan bizlarni bahramand etsanglar ma'qul keladigan bo'lsa, undan keyin sizlarga kofe bor. Bu reklama edi hozir. Hozir bu bilan Uchqunjon aynan bu ko'rsatuvga kofe uchun kelganligini sezdirdi. Nomi bilan o'zim. Kofe breka. Salomat bo'linglar. Kofesiz bo'lmaydi-ku mana bu. Albatta, albatta. Eng asosiysi sizdan o'gina, bizdan bugina deydi-yu. Siz bizni jonli ijrolaringiz bilan xursand etasiz. Biz esa mana shunday qaynoq, betakror ta'mga ega qahvamiz bilan mehmon qilamiz. Keling, dasturimiz, suhbatimiz avvalida sizdan bitta yaxshi jonli ijroda qo'shiq eshitaylik, keyin suhbatimiz davom etadi. Siz qo'shiqchi ekanligingizga ishonmayapsiz-ku, sportsmen deb o'ylayapti. Yo'q, chunki ko'pchilik tomoshabinlarimiz Og'abek Sobirovning Navoiydagi ishongan shogirdlaridan biri deganda yana ham ziyrak tortdi-da, qani chindan ham rostmikan deb. Isbotlash kerak-a? Albatta, gap isboti bilan bo'lish kerak. Safona kıldı yüreğim, divana kıldı aşk beni, divana kıldı aşk beni. Safona kıldı yüreğim, divana kıldı aşk beni. Her dem seni yad eylesem, tüm kişilerde yad eylesem, her dem seni yad eylesem, işkinde feryat eylesem, divana kıldı iş beni, divana kıldı iş beni, işkinde feryat eylesem, divana kıldı işmeni, divana kıldı işmeni. Divana kıldı
Omadingizni bersin ilohim. Uchqun qayerda bitirgansiz? O'zbekiston davlat san'at madaniyat institutida. Mana ijrochilik bo'yicha tahsil olganmiz. Barakal. Asli qayerdansiz? Asli Navbahorda. Do, Navbahorda. Navbahor qayeri? Ijan qishloq nomimiz. Ijan qayeri. O'zimiz tug'ilib o'sganimiz shaharda, bog'cha ham, maktabim shaharda bo'lgan. Otabomimiz yurtini aytamiz albatta Navbahor ijonda. Yaxshi. Qarang, Navbahorda ham iste'dodlar juda ko'p ekan-a. Dasturimizga ko'p tashrif buyurishadi. Navbahor, Qizil tepa. Har xil yo'nalish eng asosiysi. Uchqun aynan Xorazmcha yo'nalishda ko'proq ijod qiladi-da. Mana shu viloyatimizdagi Bo'murod, Xolov, Sherzod Aslonov, Uchqun Ahmedov bularni eshitganda birdaniga Xorazm yo'nalishi ko'zga ko'rinadi. Chunki bular faqatgina xorazmcha qo'shiqlardan ko'proq bahramand etadi xalqimizni. Uchqunni lekin men birinchi marta ko'rganimda men bu qo'shiqchi deb o'ylamaganman. Chunki qo'lida akordeon bor edi. Sozandaydi. Keyin oradan qanaqadir vaqt o'tdi-da, to'yiga kim san'atkor desam Uchqun Ahmedov deb kim ekan bu yangi kelgan san'atkor ekan-da. Qani xorazmcha aytadi-ku dedi men. Xorazmdan kelibdi-da qo'shiqchi debman-da. Chunki odatda to'ylarga boradigan bo'lsak, mana yigitlar bilishadi, sozanda ukalarimiz biladi. Ismlarini bilmaymiz. Biz ko'proq hofizlarning ismini bilamiz. Chunki qo'shiqchilarni e'lon qilamiz-da. O'sha uchun Uchqunni Uchqun Ahmedov ekanligini bilmaganman-da chiqib kelgandan keyin
Uchqun Ahmedov tumani Uchqun sanmi desam ha deb. Qo'shqirchi deb. Apa bu alada bir o'qigan. Shu tilga ketgan. Men uni so'zanda deb bilaman ko'rdim. Albatta bu gapni bu gapingizga qo'shimcha qilmoqchiman shu joyda endi avvalo birinchi ustozim dadam bo'lganligi uchun dadam yoshligimizda shu musiqaga berayotgan paytda qo'shiqqa bersa ham bo'lardi. Yo'q dedim. O'zi bir haydovchi bo'lsa ham san'atni juda ham bir nuqta belgilikka deb aytadiki endi xalq tilida. Shunga qilib tushunadilar shu qiyin instrumentni akordeon. Qaramay chalishingiz kerak. Og'ir, ko'tarilib. Og'ir o'sha yoshligidan qiyinidan bo'lsangiz mana buni o'rganganmiz avvalo keyin buni ham cho'ramiz. Masalan, do'ra ham cho'ramiz. Skripka, skripka ham cho'ramiz. Bugun ko'p qirali bo'lish kerak endi. Haqiqiy talant. Akordeondan boshlagan ekansiz demak. Ha. Birinchi chiqib san'at uyiga shu kirib qadam bosib qani qanaqa bo'ladigan payt. Endi bu ham bir kimdir ana san'atkor oldiga borib yonida yurib, qarin men qachon aytar ekanman degan vaqt kutgandan ko'ra bu bilan yurib, o'sha katta katta san'atkorlar bilan yurganmizda, masalan, undan bunisini, buni bilan tajriba orttirishingizga o'g'ri bo'lish kerak deydi, o'g'ri bo'lish kerak san'atkor. Yaxshi ma'noda. Tong ma'noda. Ha, yaxshi ma'noda. U san'at shu qani kimnadir nimadir o'g'irlab sekin-sekin mukammallashgan. Yaxshi bu narsa albatta. Shu yo'nalishda kimdadir so'z chalish, kimdadir odob, kimdadir muomala, mana shunaqa narsani o'rganaverasiz. Haqiqatan ba'zi bir ustoz san'atkorlarga qarasangiz, o'shalarda nimadir sizni tortadi-da. O'sha narsa o'shanday bo'lishni harakat qilasiz. Mana endi bitta savol tug'ildi-da. Ko'proq kimga havas qildingiz? Mana shu jarayonda siz. Va ko'proq kimdan nimani o'rgandingiz? Biz Bomorta gaplar ham yurganmiz, hozir Serjant aka bilan Rahim aka bilan ham ustozlarimizdan endi shu yonlarda birinchi yosh paytimizdan bu maktab 9 sinf paytimdan chiqib boshlaganman. Lekin birinchisi Og'abek. Ha, Og'abek. Avvalo endi ustoz birinchi yuqorida turgan Og'abek hisoblanadi. Ustozim ortiq bu otajonim. Endi birga yurib demoqchiman. Nima o'rgandi? Lekin asli ustozim shu Og'abek hisoblanib harakatlarigacha o'zim tutishlarigacha va endi kimgadir san'at birinchi chiqishda san'atkor ixlos bilan chiqadi. Kimgadir shunga o'xshasam qani degan orzusi bo'ladi albatta taqlid bilan ijod qiladi. Qo'shimcha qilmoqchiman, xudo xolasa mana tez kunlarda shu ustozimiz haqida bitta qo'shiq qilganmiz. Og'abekga sobirib. Unga bag'ishlab. Ha, Og'abekni tinglamoq kerak degan qo'shiq. Uni YouTube kanallarida rezonavlarga chiqarganmiz, bitirsin. Xudo xolasa o'zlari xudo xolasa niyatib turibdilar. O'zlari ham klipga tushib, o'sha klipini olib xudo xolasa o'shandan bir parcha bo'lsa. Endi aytmoqchiman, balki Son bilan Kofi bir ko'rsatuvda premyerasini xalqqa namoyish etarmiz mana shu qo'shiqni. Ozginagina. Yaxshi. Ozgina bo'lsa ham odamlarda baribir qiziqish uyg'ondi-da hozir. Albatta, o'zimda ham. Hali Kofi kelmaydi lekin. Yo'q, yo'q. Yo, bemalol. Chiqiriqdan o'tishingiz kerak. Qo'shig'idan titraydi yurak Bunda jamdur ishq va qotilak Qalbni bossa zulmat ila g'am Og'abekni tinglamoq kerak Joning amon ko'ksing tinch bo'lsa Qalbing shodu omading kelsin Joning amon ko'ksing tinch bo'lsin Qalbing shodu omading kelsin O'g'il qizlar ko'ngillar to'lsin Og'abekni tinglamoq kerak O'g'il qizdan ko'ngillar to'lsa ustozimni tinglamoq kerak
yashang. Faoliyatimizdan kelib chiqib shunaqa jarayonlarga duch kelamiz. O'tgan 2022-yilda mustaqillik tantanalarida Og'abek Sobirov bilan suhbatlashdik, intervyu oldik. Chindan ham qisqa fursat intervyu olgan bo'lsam ham, savol-javob qilgan bo'lsak ham, men o'zim ham ko'p narsa oldim. Lekin ayrim san'atkorlarga mikrofon tutganimizda hattoki bir og'iz mana shunday bir muqaddas bayram bilan xalqimizga tabrik yo'lla olmaydi. San'atkor degani faqatgina qo'shig'i bilan xalqni mamnun etishi kerak degan emas, o'sha qalbida vatanimizga bo'lgan so'zi bo'lishi kerak va uni xalqqa yetkazish kerak degan fikrdaman. Bu qo'shiq juda ham yaxshi yaralibdi, arziydi demoqchiman. Og'abek Sobirov bilan nafaqat siz kabi shogirdlari, san'atkorlar, balki xohlagan soha egalari gaplashganda maza qilar ekan chindan ham. Nimadir oladi inson o'ziga tarbiyaviy. Hammaga bir xil. To'g'ri. Juda kamtar inson, juda ajoyib inson. Mana shu to'ylarda ham bayramlarda ko'proq tushamiz, to'qnashib qolamiz. Ayniqsa Navoiy san'atkorlariga, Navoiy xalqiga bo'ylaymanki, umuman mehr boshqacha. Chunki Navoiyda juda ham ko'p shogirdlari bor va ishonchli shogirdlari bor. Haqiqatan ham ularni san'atini oqlay oladigan darajadagi shogirdlar bor. Og'abek Sobirovning shogirdiman, men o'kishini ustoz deb bilaman deb o'zimiz bilan suhbatlashgan siz kabi san'atkorlarda ham boshqacha bir hurmat, izzat bor. Xalqqa nisbatan, o'ziga va o'z kasbiga nisbatan hurmatni, kamtarinlikni ko'ramiz. Mana Sherzod Aslonov deymizmi, mana siz, mana bugun uchrashib turibman va shuni his qilyapman. Yoki o'sha Bobomurod Xolov deymizmi, hamma-hammasini hurmat qilaman. Chindan ham mana shunday hurmatga sazovor insonlarning yo'lidan borgan, qo'lini tutgan insonlar kam bo'lmaydi. Keling, endi sozandalaringiz haqida ham ozgina bir ma'lumot berib o'ting. Tomoshabinlar kutib turishibdi. Kim ekan bular deb? Sozandalarimiz oldingi ko'rsatuvimizda ham kelganlar, kafelada ichganlar. Yana keldilar, lekin akamiz shuna bog'on jo'tidan yaxshi sozanda akamiz yonimizda shu qanot bo'lib ko'p ko'p san'atkorlarni yonida qanot bo'lib yurgan inson akademiyada mana bugun ishonchli sozanda. Bir tomonda turgan Asadbek o'zimiz mana birinchi sonli musiqa maktabida o'qituvchilik qiladi, doira sohasida. Buni o'ziga yarasha shogirdlar. O'zingizni faoliyatingiz qayerda? O'zimni faoliyatim hozir ayni paytda Navoiy tumanida Turkiston madaniyat markazida boshlig'imiz. Yaxshi. Yoshlarga o'sha Navoiy xalqini taklifi bilan endi katta-katta mana keldik-ku, xudo xolasa. Yo'qda, sizni ijrolaringiz qo'shib ichib ko'ringki aytasiz. Ijrolaringiz operatorimizga yoqqanligi uchun oldindan uzatib oldi, ko'rdingizmi? Rahmat. Sut, qaymoq, kofe hammasi birda deydi-yu mana shunaqangi. Trivodnom. Trivodnom. Ruschasiga aytgan. Ha. Asadjon yaxshi sozanda yigit, ancha yillik qadrdonimiz yonimizda shu. Xalqimiz xizmatiyu qanaqa konsertlarda ham yonimizda turib kelib g'alabamizni turadi Asad. Va yana uzoq yillar mana shunday xizmat qilish nasib etsin. Qahvadan olinglar. Qani, endi ichib ko'ringlar qani. Kofe breakga kelganda bizga nima uchundir har doim aytishadiki, haqiqatan ham qahva uzatasizlarmi yoki yo'qmi deb endi ichib ko'rib aytinglar. Mana o'zim kamdan kam televizor ko'rishga vaqtimiz kamroq bo'ladi, qal xizmat deymiz. Jod deymiz. Bir ikki marta ko'rib qoldim, men ularni ham qahva bo'lmasa yo ichida yo bir choyi bor yo kolasi bor deb o'yladim. Qahva ekan. Bu qahvani ichgan odam ijodkor, yana ijodi ko'payadi, keyin kelishga harakat qiladi. Shunaqangi sehrga egada bu. Haqiqatan ham. Mana shunday millionlab tomoshabinlarga, muxlislarga ekran orqali ijodingizni namoyish etish bu har bitta san'atkorga nasib etsin. Biz nafaqat hozir Navoiy viloyati, balki Samarqand, Jizzax, Buxoro, Qashqadaryoda muxlislarimiz bor. Bizga SMS xabarlar, ayniqsa Jizzax Baxmal tumanidan bir muxlisimiz bor. Hozir ismlari yodimdan ko'tarildi. Har doim, har yakshanba Coffee Break ko'rsatuvi ketayotgan paytda albatta SMS xabarni yuboradi. Men ko'rsatuvlaringizni ko'ryapman. Komila Qarshiyevaga, men shaxsan o'zimga masalan salom yo'llab, omad tilab va ishtirok etgan san'atkorlarga omad tilab har doim yozadi, unutmaydi. Ijodkorlarga yana ijod qilishga kuch. Albatta, bu kuch beradi. To'g'risini aytsam, mana shu o'rinda bir fikrimni aytib o'tmoqchiman. 2023-yildan bu loyihani to'xtatib, butunlay boshqa bir loyihaga qo'l urmoqchi edim. Lekin tomoshabinlarimizning fikrlarini eshitgandan so'ng, ko'plab yosh iste'dod egalari bor to'g'risida. Qayerda san'atini namoyish etishni bilmaydiganlar bor. Ularning taklifi bilan yana davom ettirishga qaror qildim to'g'risi. Shuning uchun biroz uzilish bo'ldi o'rtada, lekin yana davom ettirishga qaror qildim. Mana shu fikrlardan so'ng. To'g'ri aytasiz, shu o'rinda sizga mana sizga bot orqali murojaat etar ekanlar, Telegram orqali murojaat etar ekanlar, meni yo'lda ushlab olyaptilar. Qolaversa, yo'lda ushlab olib aytadilar: "Ey,
aytinglar, bizga ko'rsatib qo'qlinglar. Biz yangi ijodkorlar bilan tanishyapmiz, eskilardan mazza qilyapmiz, ustoz san'atkorlarni ko'rib va bizani ham aytinglar, taklifimizni bildirganimizda aytinglar deb. Aynan temir yo'l sohasida ko'p yillar mehnat qilgan Gulchehra ayani taklifi edi bu bittasi. Bittasi. Mingtadan bittasi. Mingtadan bittasi deb. Siz qachon chiqasiz? Mana san'atkorlar chiqdi-ku, siz ko'rdingizmi? Ko'rmaysizmi deb. Mana. Mana ko'plab muxlislarni taklifiga binoan mana Uchqunjon sizni ekraningizda. Endi bitta ikkita qo'shiq bilan ketari yo'q. Qani? Aylak sho'xidan. Sho'xi ham bor lekin hali. Ha, sho'xidan tika turib, o'ylama. Ha, o'ynadi. Bo'ladi, zo'r bo'lar ekan. Yo'q, otangga rahmat deb tomosha qilib turganlar qancha, Og'abek Sobirov timsolinganlar qancha, sizning timsolingizda. Ko'ryapti misol uchun.
360 kun yandım. 5 gün de uxlaganda falan. Dam olayım 5 günü. 360 kun yongan. Yaşang. Yonib yashash kerak da o'zi. Albatta, ijodkor ahli. Ana endi to'plab olasiz. Qahvani ichgandan keyin yegan og'iz uyaladi deydi-ku. Shunga o'xshab shartni bajarasizlar endi. Qiyin emasmi shu? Juda ham oson. Sizlarga yaqin bo'lgan shart bu juda ham yaqin. Ayniqsa mana sozanda, xonandalar nimaga kuchliroq bo'lishi kerak? Sluhga. Sluh bo'lmasa u sozanda ham bo'lmaydi, faqat sozanda. Umuman san'atga yo'llar keta olmaydi. Na raqsga tusha oladi. Ritm bo'lmagandan keyin o'shaga o'xshab sizlarga yaqin narsa. Marhamat, demak, o'yin shartini boshlaymiz. Nariyoqqa chiqamizmi yoki o'shada boshlaymizmi? Albatta, alohida pavilyonga o'tsak, o'zlariga ham oson bajarishlari. Haqiqatan ham. Qani, turamiz o'sha yerda. Yangi pavilyonga, olg'a. Uchiz 60 kun yondim. 15 kun bo'ldi seni ko'rmaganimga bilan boshlandi. 360 kun yondi. Shu yonamiz o'sha bugun shu yerda. Yosh qo'shiq yo'qda ko'zmuchoqni almashtirasizmi deyma bu safar endi. Shunday qilib ushbu shartimiz juda ham ajoyib shart. Tomoshabinlar baho beradigan shart. Bu bizadan emas. Men o'ylaymanki, aniq tomoshabinlar o'zlarining fikrlarini jo'natadilar. Shart shunaqaki, hozir qo'shiq qo'yiladi. Ana shu so'zni xuddi o'shanday qilib ohangda takrorlab berishlaringiz kerak. Sluh yaxshi. Demak, kimdan birinchi boshlaymiz? Asabek! Diqqat bilan eshiting. O'zi umuman gapirmaydi, qarab turamiz. Landi, qiziq o'yin boshlandi. Gir-cha-cha, gir-ha-ha, gir-bumba, gir-ha-ha. Aytdik. Nimaga? Qaytaramiz. Eshitamiz. Eshting. Gir cha cha, gir ha ha, gir bumba, gir ha ha. La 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 la. Ha? Gir cha cha, gir. Bula yangi. Davom, davom. La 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 la. La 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 la. Qo'shiq. Yo'q, o'ylaganlaringiz. Ilhom ikkidan harakat qilib birga. Demak, barakalla Asadbek, qoyil 5 baho. Ketdik, endi uchqun tinglaymiz. Xo'p. Yo'q, qasajon kim? Afarin. Mana endi navbatladilar. Shim, tirlab ketyapti qora terlarni artib. Maykuk sizga chalsangiz bo'ldimi? Ketdik. Qala? Ya bu nima? Bu alcha ichishim kerak. Dobro, da res beramiz, shu butta ishlasak ketadi. Bo'l, a kelgisigami? A bo'ldi mana. Xo'p, kelgi mana. Variantimiz bormi? A, B, C deng. Ma'lum bo'ldi, menga tushdi bu. Zo'r bo'lgan payt. Esladik. O'sha holatni eslang. Yana bir marta. Yana bir marta. Sizga tilimdan chiqib 40 kesib olib tashlab odamlarga sizga. Sapita, sitita, sapita. Subsidiya deyapmanmi? Subsidiya. Qolimdan kelmayapti. Birinchisini qo'ysizmi? Birinchisini aytasizmi? Yo'q, yo'q.
hikoya qo'ldan kelmaydi. Umma chanishni bilmay ekan bordek. Qo'lga chiqilganmiz-da. Yo, bu bo'ldi, bu barcha bajarishingiz kerak. Kofe ichdingizmi? Endi bu ko'rsatuvga. Yarmini aytasiz, mayli. Yarmini aytasiz. Bo'lmasa sheriklaringiz yordam bersin bizga. Ha, mana bag'ishlamoq uchun. Voy, voy, voy. O'zlar o'ldi. Yo'q, qizig'i kofesini bag'ishlamadilar. Ha, ha, ha. Yordam bersin. O'zimiz sharga qo'rqib qolib keldim. Shu qavlaga kelgancha so'radim sizdan. Ha, nima, opa? Uchqun. Qo'rqitmang, siz o'zingizni qo'llashingiz kerak. Sababi siz uchun qanotingiz kengga kelyapti bola. Faqat ko'rsatuvga. Ko'rsatuvga. Qanchaga emasa? Mana, mana, tamom. Hurmatli tomoshabinlar, o'ylaymizki, bularni ijro etgan qo'shiqlari sizlarga ma'qul keldi deb. Juda ajoyib, biz o'zimiz mazza qildik lekin. O'zlariga ma'qul keldi. Yana bittadan aytmoqchi edi, bizda o'zimiz yo'q dedik. Vaqtimiz yo'q dedik. Sizlarga ko'rsatuv qanday ma'qul keldimi? Ajoyib, ajoyib. Ko'z tegmasin ham. Qo'shiqxon, bu yoqqa kelishdan oldin qanaqa ko'rsatuv tasavvur qilgandingiz? Men shu bir ko'rdim-da, o'zim qo'rqib ketdim. Bizaga shunaqa bo'larmi? Yo'q, yaxshilar, bizaga nisbatan yaxshilar. Ay, hurmatingiz bor, ukajoni. Har zamon bo'lsin. Salomat bo'linglar. Xalq xizmatida har doim hech qachon charchamanglar. Xalq xizmatida bo'lib yuringlar. Ijodkor borki, xalqni olqishini olaversa, shuncha ijodi qaynab chiqaveradi. Chunki biz qilayotgan ijodimiz faqat xalqimizgadir. Hech ham kam bo'lmaylar. Xalqimizda yaxshi kunlari, to'ylari ko'p bo'lsin. Albatta. Sizlar ham charchamanglar. Bu kuzatuvlaringiz bardavom bo'lib hali shu kuzatuvlardagi cho'qqisiga yetganda ham bizga qatnashish nasib qilganmiz. Albatta, albatta. Salomat bo'lsin. Navbat deysin, ha. Bo'lmasa endi hali va'da. Va'da, sho'x qo'shiq ijro qilamiz. Marhamat. Sizlar rahmat. Albatta, nafaqat biz, balki tomoshabinlarimiz ham mazza qilib raqsga tushishadi. Ataman yuzingni, sharoslara o'xshataman ko'zingni, ammalara o'xshataman yuzingni, sharoslara o'xshataman ko'zingni, jonimlaringni qip-qizil gilos, navozlara o'xshataman so'zingni, jonimlaringni qip-qizil gilos, navozlara o'xshataman so'zingni, yo'qdir mani o'zga yor bilan ishim, o'zingizsan mana tilakmishim. Yo'qdir mani o'zga yo'q bilan ishim, o'zing yursan mana tilakmishim.
erkin, budur tün farmayışım. Özün görsen, mene tılla kişmişim. Yoktur mene, özge yapılan işim. Özün görsen, mene tılla kişmişim. Yok yok mene, başka yapılan işim. Özün görsen, mene tılla kişmişim. Yoktur mene, özge yapılan işim. Özün görsen, mene tılla kişmişim. Özün görsen, mene tılla kişmişim. Özün görsen, mene tılla Sizlar ham ijodda to'xtamanglar. Endi xudo xolasa mana Og'abek Sobirovga aynan atalgan qo'shiqdan so'ng ustozni yana duosini olsanglar, o'zlar ijodda zo'r boshlaganasiz. Albatta, inshaalloh. Yangi ijodlar bilan kutib qolamiz yana. Rahmat. Bizga u kinoda ko'rgandan ko'ra bizga ozgina qulayroq bo'ldi. O'zimiz kutgandan ham sal mazaqlilik. Ko'z tegmasa loyiq. Voyam aytdim, niyat qildim, xudoyim. Cho'qqilarga erishgan paytlarim ham xudo hozir bizga kelib navbat kelib. Arzigan yana to'yla ko'paygandan sezasiz. Xudo xolasi. Nasib. Inshaalloh. Salomat bo'linglar. Xurshid. Biz sizni yana kutamiz. Rozi bo'linglar. Shartga. Oqshomingiz xayrli bo'lsin. Yaxshi yetolinglar. Katta rahmat. Xush ko'rdik. Yaxshi bo'linglar. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar. Biz esa yana o'zimizni joyimizga o'rtamizda va keyingi ijodkorlarni taklif etamiz.